Bir qop pulim bo'lsa nima qilardim? Bir qop pulim bo'lsa o'zim bilardim. Eng yangi nusxada mashina minib ko'nglimga ne kelsa shuni qilardim. Ehtimol boylarday boylarga boqib, kambag'al g'aribni ko'ksin tilardim. Koshona hovlida kerilib yurib qo'shnimni holidan mag'rur qilardim. Mansabga alishar edim do'stimni. Otamni eslamas edim ehtimol, turfa xil gullarga o'rnini berib kesilib ketardi otam ekkan tol. Onamga oldin zar libos kiydirib, so'ngida otardim tana toshini, yetimga bir burda qora non berib, so'ng urib yorardim sho'rlik boshini. Mehr tilab kelgan shirin o'g'limni yuziga shapaloq tortardi qo'lim, dunyoni mehriga to'ydim bas desam, yuz burib ketardi hattoki o'lim. Bir qop pulim bo'lsa nima qilardim? Qo'y bunday balodan asragin Alloh, imonim but qilgin, sabr bergin u shayton changalidan asragin iloh.